Oyi, Ha bolam. Ishga shoshilyapman. Oyi, duo qiling. Hozir bolam, shunday yuzimni yuvib chiqay. Bo'pti ona, men shoshilayotgandim, ketdim. Hozir hozir kelib qoldim mana. Sal qopdi-yu. Ehtiyot bo'lib yuring. Rahmat. Ona, Ha bolam, tuzumsan? Hozirgina duoyingizni olmasdan shoshib chiqib ketdim mana. Voy bolam, qiziqsan a? Har doim seni duo qilganman. Boyayam ketayotganingda orqangdan duo qilib qo'ydim bolam. Yaxshiyam siz bor ekansiz, onajon. Voy, shoshilib ketib qolibdi-ya bolam. Mayli. Onamning duosi meni asraydi.